Qonunchilikda hujjatlar, shtamplar, muhr va blankalar tayyorlash, ularni qalbakilashtirish, sotish yoki ulardan foydalanish taqiqlangan. Shunga qaramay, ayni turdagi qonunbuzarliklar hamon uchrab turibdi. Ichki ishlar organlari xodimlarining tezkor sa'y-harakatlari natijasida shu kabi jinoyatlar fosh etilyapti. Xususan soha vakillarining tezkor harakatlari natijasida soxta diplom yasab sotganlar qo'lga olindi. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, uyushgan jinoyatchilik va qurol bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan soxta diplom yasab sotganlar qo'lga olindi. Xususan tezkor tadbirda Paxtakor tumani Oqbuloq mahallasida yashovchi fuqaroga xaridor 400 AQSh dollari miqdorida pul berib, undan oldin va'da qilingan diplomni olayotgan vaqtida dalili ashyolar bilan ushlandi. Tezkor tadbir davomida sotuvchi diplomni o'ziga oldindan tanish bo'lgan tumandagi o'rta umumta'lim maktab direktoridan 300 AQSh dollariga. U o'z navbatida hududdagi kasb-hunar maktabi direktori o'rinbosari vazifasida ishlovchi shaxsdan 200 AQSh dollariga sotib olganligi ma'lum bo'ldi. Olib borilgan surishtiruv ishlari davomida Jizzax shahrining Zargarlik mahallasida istiqomat qiluvchi fuqaro qalbaki diplom va ilovalarini tayyorlab, unga muhr va imzolar bilan ishlov berganligi aniqlandi. Ushbu shaxsning yashash manzilidan esa printer hamda kompyuter hujjatlashtirib olindi. To'plangan hujjatlar yuzasidan tergov qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda.